Asl Pro butun O'zbekiston bo'ylab buyurtmalarni qabul qiladi. Navbatdagi listlarimiz Rishton tumaniga молочный Matviy, мокрый Matviy, Chaqmoq mebel tunukalarimiz, tayyor 20 metrli listlarimiz ustalarimizga jo'natilyapti. Rishton shahriga navbatdagi mana aksessuarlar, trubalar yuklash jarayoni, xudo xohlasa, behijolat. Navbatdagi materiallarimiz esa Namangan viloyatiga o'ta go'zal holatda нержавейка, мокрый matviylardan chiqarib yuboryapmiz. Yana sizlarga 20 metrdan tayyor listlarimiz, mebel, granit, мокрый, qora matviy. Xullas, siz xohlagan tunukalarni o'ta go'zal holatda yetkazib beraveramiz. Navbatdagi buyurtmalarimiz esa, xudo xohlasa, Beshariq tumaniga. Yana sizlarga keng assortimentda tunuka mahsulotlari kerak bo'lsa, behijolat pastdagi raqamlarga aloqaga chiqilaveradi. Asl Pro bu asl sifat. Hamisha xizmatlaringdamiz.